Buvi sumiylarini yub katta qilgan amma poshshasiga maro bo'lsin, maro bo'lsin. Bittayu bitta erkatoy dono xola poshshalarga maro Maro bo'lsin, bo'lsin, yaxshi maro yegadik. bo'lsin. To'ylarda xizmatlarni ayamagan shirin so'z tog'ajonni ayollariga rahmat. Buyursin, yaxshi kunlik. Kelib yugurib chaqqon chaqqon xizmatlarni qilgan amakini xotinlariga, kenay poshshasiga maro bo'lsin. Maro. Kuyovimni bittayu bitta muoddicha singlilariga maro bo'lsin. Buyursin. Yaxshi qizuzani izlab izlab topgan bittayu bitta buvijoni shirin so'z singlilariga Maro maro bo'lsin. bo'lsin, maro bo'lsin. Mehnatlarini ham, mehrlarini ham ayamagan kuyovimni buvijonlariga Buyursin, maro buvijon, bo'lsin. yaxshi Yaxshiligiga. kunlik. Ay, kim qoldi? Keling. Voy, роддом ga olib borgan kenayjonlari, keling. Voy, bering, bering. Oyijon, bu Oyijon, bering. Oyijon, Voy. oyijon. Voy, kelin poshsha, voy, zo'r tush ko'rayotgan ekanman ey. Voy, nevaramni chilaga rozonida qudalarni challayotgan ekanman, kelin Voy, poshsha. oyijonim, ey. Yuring, обзор qilishimiz kerak kardiganlarni. Ay, o'sha kunlarga yetkazsin, xudo xohlasa, hammamizni. To'y boshladingizmi yoki boshlamoqchimisiz? Sarpalaringlarni ochib beradigan hoji buvijonlarga qo'ysa bo'ladigan alpakadan shunaqa ikki xil rangdagi yoqali kardiganlarimizni razmerlarimizni turk razmerlarda 40, 42, 44, 46, 48, narxlarimizni 810 000 so'm. Qish mavsumlarida kiyishga o'rtacha uzunlik kardiganlar qidirib yuribsizmi? Mana sizga ikki xil rangdagi kardiganlarimiz, oldida брошка lar ham bor, razmerlarimiz turk razmerlarda 40, 42, 44, 46, 48, narxlari 750 000 so'm. Qahraton qishda boldirlaringlar, sonlaringlar, tovoninglarni uchigacha issiqqina ushlab turadigan uzungina, shunaqa yumshoqqina, qalingina kardiganlarimiz uch xil расцветка da. Razmerlari turk razmerda 40, 42, 44, 46, 48 ga to'g'ri keladi. Narxi 685 000 so'm.